Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli hamkasblarimiz, hurmatli barcha ishtirokchilarimiz, men bugungi mavzuyimizni boshlaydigan darsimizni qisqacha tanishtirib o'tsam, ya'ni biz o'rayotgan darslarimiz, ayniqsa qishki paytda men o'rayotgan darslarim dublikatsiyaga bog'liq bo'lganligi sababli men bugun bir chuqur mavzuni ochishga harakat qilaman. Bu mavzu juda uzoq davom etadigan darslardan biri. Bu master ekspertlarga beriladigan darslik. Master ekspert lavozimiga chiqqanligi pullik berilgan darslik bu. Chunki master bo'lgunchalik o'zi 1000 dollar qo'yilma qo'ygan bo'ladi. Shu 1000 dollarlik paket sotib olgan bo'lishi kerak har bir inson. Ana shu darslikni men sizlarga bepul yetkazib berishlikka va bu aslida juda katta trening, marketing bo'lganligi sababli, ya'ni salohiyatimiz shunaqaki, demak, muvaffaqiyatga eltuvchi oddiy qadamlar deb biz baho darsimiz boshlaganmiz. Darslarimiz shunaqa deb o'taganmiz. Demak, assalomu alaykum. Bugundan boshlab tarmoqli marketing bo'yicha xalqaro trener Michael Bank yaratgan 5 yulduzli sotish deb nomlangan taqdimotni o'rganib chiqamiz. Ya'ni o'sha master usta, hatta master degan narsa bu nima? Oldin termin bo'yicha master nima ekanligini ko'rib chiqsak. Master degani demak bir kasbni ustasi, o'z hunarini ustasi degan ma'noni beradi. Biz mana shu kasb egasi bo'lishlik uchun qiladigan qadamlarimizni bir qadam bir qadam ko'rib boramiz. Keling, bu haqda Michael Bank o'zi nima deydi? Mana shu Michael Bankni demak o'rligini qo'yib berib, uni jarayonni sizlarga tarjima qilib tushuntirib borishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Hi, my My name name is is Mike. Michael. Michael Bank'ın avazı işitilyaptı mı? Ben abretin siyazı çıkıp koyuyla. Michael Bank'ın avazı işitilyaptı mı? Ben rolikte de avaz var mı? Michael Bank. I'm an international business Yaxşı. trainer, and I'm here today to help you become a master of sales. Oops, I forgot something. Hozir bu Michael Bank esdan chiqdi. Hozir ruscha tarjimani qo'yadi. Ham inglizcha, ham ruscha va o'zbekcha boradi. Chunki biz bu oydagi mavzuyimizda shunday yozilgan. Nadejda, siz kirdingizmi komnataga? Nadejda bormisiz? Nadejda yo'q, mana har doimgidek. Demak, Nadejda bizni hurmat qilmaydi ekanlar. Chunki bu oydagi mavzuyimiz ozmi ko'pmi tilga bog'liq hujjat ham bor, inglizcha, ruscha va mana shu o'zimiz o'zbekcha mavzularda olib boriladi, tillarda olib boriladi ko'rsatuvimiz. Inglizchada biz nimaga o'rin berganmiz? Nadejdaga o'rin berganmiz. Demak, hozir mana boshladik. Automatic translation system is ready. Please choose the language. Russian. Готово. Hi, my name is Michael Payne. Здравствуйте, меня зовут Майкл Пайн. Bu aytyapti, assalomu alaykum, meni ismim Michael Bank deyapti, men sizlarga hozir 5 yulduzlik sotish tizimi bo'yicha ma'lumot beraman demoqda. Я хочу поприветствовать вас на нашей программе обучения. Biz sizlarni o'zimizni ushbu o'quv kursimizda salomlashishga ijozat bersangiz. Это программа обучения. Это что-то такое, что вы никогда не видели раньше. Bu shunaqangi o'quv tizimiki, bu o'quv tizimini oldin hech qachon ko'rgan emassiz. We have here developed потому что мы разработали так называемую пятизвёздочную систему продаж. Çünkü biz şunaqangi bir 5 yıldızlık satış tizimini yarattık ve bunu işlep çıkardık. И вот в этой системе это ваше путешествие к тому, чтобы стать пятизвёздочным продавцом. Bu sizi şunaqangi yönelişteki siz sayıqatınız ki, siz albatta 5 yıldızlık сотовча мастер борщика органы борес. Что это означает для вас лично? Шахсан сіз үшін бұны мен аңлатады. Хотели бы вы стать мастером в области продаж? Сіз өз кәсібіңіз бойынша сату үйренішіңіз маркетинг тармақта үсті борщин, яғни мастер борщин істеген болар ма дейдіңіз? Вы просто представьте себе на минутку. Сіз өзіңізге бір дақиқа шында ерік берейін. Вы являетесь мастером. Сіз мастерсіз. Какой результат имеет мастер? Қанақанғы нәтижелеге мастер еге болады. Мастер? Это тот человек, который зарабатывает много денег. Мастер бұл қашанғы көп пұл тападыған адамдыр. Это тот человек, который счастлив. Bu adam bahtlidir. Чтобы немного введения сделать в это обучение. Sizga kirish qilishlik uchun bu o'qishda shularni aytamanki. Во-первых, я хочу сказать спасибо вам. Birinchidan men sizga rahmat aytaman. За то, что вы присутствуете.
Менин дарсларымда катнашканыңыз үчүн сизге миннетдарчылык билдиремин. Сиз айтып программа бүчүңүздү, то что вы инвестируете свое время. Сиз өзүңүз вактыңызды, өзүңүз пулуңузду, өзүңүз энергияңызды бул жакка инвестиция кылганыңыз үчүн рахмат, ташаккур. Энергия, свои деньги и так далее, и так далее. И второе, я действительно понимаю, что все те, кто из вас проходит эту программу обучения, у вас есть свое происхождение. İkinciden bu karşı ki biriniz bir oda katmış olken bozanız her biriniz uzunuz gelmişsiniz, utmuşsunuz vardır. Вы работаете в разных видах компаний. Siz her kampanyada işlersiniz. Кто-то из вас занимается вариантом бизнеса. Kaslarınızdır bu B2B tizimde işlerdi. B2B, business ile business. Business ile business. B2C, business ile konuşuyor. Siz istimolçudan istimolçuga, yoki istimolçudan, yani ki ishlab chiqaruvchidan istimolchiga, yoki bo'lmasa davlat korxonasida ishlaysiz. Кто-то из вас, может быть, даже занимается B2G, бизнес для государственных компаний. Но все вы вот эти вот разные сценарии, которые существуют в области продаж. Так или иначе, имею дело с одним моментом, и это то, что называется B2B. Bu hamme tizim, kays tizim de bu işleri giden katliği nazar, siz işler çıkarışçıdan istirmalçıgan mı, istirmalçıdan, istirmalçıgan mı, ya da atfarhanesini rojen işlem, iştirak etişinizden katliği nazar, siz albatta P2P tizimi de iştirak etesiniz. Yani ki insan bile insan arası da oraya geçeceğiz. Biz avvalo biz mijozlarga bir nimani dur sotamiz. Bu mijozlarimiz albatta insonlardir. Shuning uchun biz insonlar orasida harakat qilamiz. Даже если мы идём в самую крупную компанию в мире, но тем не менее это люди, которые должны принимать решение, покупать что-то у вас или не покупать. Demak, qaynaqangi eng katta dunyodagi yirik kompaniya bo'lishidan qat'iy nazar, kompaniyaning bir mahsulotini siz sotasiz. Sotishda siz inson bilan muloqotda bo'lasiz. Ular sotib oladimi yoki sotib olmasligiga qaror qiladimi, ularning qaroridan qat'iy nazarsiz, ular bilan muloqotda bo'lasiz. И вот наша система, которую вы сейчас будете изучать во время этой программы обучения, действительно является системой, которая основана на принципе P2P. Qanaqa tizim bo'lishidan qat'iy nazar, bu P2P, ya'ni inson bilan inson orasidagi muloqotga bog'liqdir. Если вы изучите ее, вы начнете зарабатывать больше денег. Agar siz shu darslarni oxirigacha e'tiqod bilan tinglab, e'tiqod bilan tinglab o'rganib buni bilib oladigan bo'lsangiz, siz ko'proq daromad topishni boshlaysiz. И получать больше радости от жизни, чем может быть. Va hayotdan ko'proq ma'nolarni ola bilasiz. Siz xayolingizga keltirmagan, siz orzu qilmagan, ya'ni natijalarga erishishingiz mumkin. Немножко представьте, кто такой я, откуда? Man ozmas o'zimni kimligimni tashkil etmoqchiman. Qayerdan keldim, kimman, bu yerga qayerdan kelib qoldim, shularga haqida ma'lumot beraman. Да я почему я здесь и так далее, и так далее. Я ростовский, когда меня рос, на возрасте 16 лет, Men Daniyani Kopengagen shahrida yashaganman. U yerda 16 yoshga bo'lib, 16 yoshimgacha o'sha joyda yashaganman. Bu ballarga shahar bozori deb aytiladi. Kadetam morskogo flota v Daniyi, i ya putesheshchoval praktichesi po vsemu miru. Men Bandargoh shaharchida bo'lganim uchun, mayak bo'lishini, ya'ni dengizchi bo'lishini havas qilganim uchun, dengizchi bo'lib, dunyoni ko'rmagan shahrim, dunyoga bormagan joyim qolmadi. И вот в этот период времени. Mana shu davr vaqtida. Это заложило фундамент для меня того, каким я являюсь сегодня. Мен бүгін кім болушлығымға оша пайттан бастап мен земін яраттым. Оша пайттан бастап мен фундамент құрдым. Оша пайттан бастап мен бүгінгі кім болған дәрежемге жетуім үшін оша пайтта яғни мен земін яраттым. Потому что я пришёл к осознанию того, что когда ты оказываешься в экстремальном мире, тебе сен қашан ке шу тазыл дүниеде, яғни ташвиши дүниеде болған еді, шу нәрсені білерсің ке, необходимо иметь цель. Тебе не Өзіңіз алдыңызды қойған мақсатыңыз бөлішілік керек екен. Необходимо знать, куда ты движешься. Я до сих пор помню это очень четко, что в один момент времени мы пересекали Атлантический океан на парусник. Бір вақытыда біз Атлантика ұманыдан парусник кемеде сүзіп өтедіған болдық. И у нас ушло практически 30 дней на это. Бұның үшін бізді 30 күн сарфланды. И мы попадали в огромный шторм. Biz juda katta shtormga tushib qoldik, ya'ni to'fonga to'g'ri kelib qoldik. Я думал, что мы однозначно погибли несколько. Men o'yladimki, va boshqalar biz bir daqiqada o'lib qolsak kerak deb o'yladim. Но мы не погибли. Ammo biz o'lmadik. Biz ya'ni to'fonda
то не мог бы мы курбан был мали. И вот в течение вот этого процесса мы никогда не забывали, куда мы движемся. Мы наши процесс давали, да, без каких-то отказов мы здесь, потому что мы и наша цель и без какой-то махседы мы стояли в том, чтобы оказаться на острове. Osha Zeland shahridagi orolchiga borishlik bizning asosiy maqsadimiz edi. Biz osha maqsad sari intildik. Trinidad. Я никогда не забуду, когда мы наконец там оказались. Biz u yerga yetib borgan vaqtimizni men hech qachon unutmayman. Вот я чувствовал себя вот настолько потрясающе. Mana shu mening hayotimdagi eng katta yutuqlarimdan biri edi. Bu his hayajonini sizga so'z bilan ta'riflab bera olmayman. Это был счастье, потому что цель была достигнута. Chunki men baxtiyor edim, chunki biz maqsadga erishgan edik. И вот этот вот опыт, он всегда... Mana shu tajriba menga doim hayotimda qo'l keldi. Впоследствии в моей жизни, когда я работал в нефтяником сафари, я жил буквально там несколько лет. Сафарида нефть компании слышали, мы были чужие обещали. Это тоже дало мне просто потрясающий жизненный опыт. Бухам меня хаоти также меня кучат решили, он коньят берет. С точки зрения того, как работать в экстремальных ситуациях, как управлять людьми, каким образом мотивировать людей, как решать очень уникальные проблемы, которые возникают. Odamlarga qanday ekstremal holatda yordam berishlik, odamlarni qanday kayfiyatini ko'tarish, odamlarga qanday motivatsiya berishlik va shunaqangi ekstremal holatga tushganda qanday muammolarni yechishlik to'g'ri kelishligi haqidagi tajribam ortib bordi. Хорошо. Я понял вас. Если ты сейчас сделаю, я услышу и не перевожу вам. Будете сам слушать тогда. Меня, каким я являюсь сегодня. Затем, впоследствии в жизни, я занимался туризмом в Испании. Это совершенно... Ва, хаотым доланды, мен туризм бран хам, шоуланы бордым. Эхо, йог менде, надежда. Совершенно другой сценарий, потому что там я очень много узнал о клиент-ориентированности, о том, как делать продажи и так далее, и так далее. Плюс я также научился тому, как по-настоящему хорошо заботиться о клиентах. Shunda men shunaqasiga turizm bilan shug'ullanganimda shu naqangi tajribaga ega bo'ldimki, odamlarga qanday kayfiyatda ma'lumot yetkazishlik, коммуникабельность, я на данный момент на молокот холестерин, я не бор. В дальнейшем в моей жизни у меня был, например, бриллиантовый бизнес. У вас, я все мы ролик у вас варят, мы кем минус чек, кем русский начинает. Ролик того у вас есть, как он будет, плюс будет коямис. Эхо сіздерден қалақыт қылапқан болса, минус қоямыз. Кімді, Надежда, фақат Надежда де эхо бар ма? Қоған ли дәшін? Так, ұлаңыз. Так, Бақтияр, зор, қабыл жаңа, яқшы. Давай, қамет яқшы, авалам яқшы болған ма? Я, енді яқшы болды ма? Demak, biz bir tajriba o'tkazamiz. Men hozir. Naushnikni taqib ishlab ko'raman. Qanaqa bizga effekt beradi ko'ramiz. Xo'p, keyingi kech kelganligiga ham bittasini tushuntirib o'taman. Demak, o'sha bugungi boshlab tarmoqli marketing bo'yicha xalqaro trener Michael Bentni yaratgan 5 yulduzli sotish deb nomlangan taqdimotini ko'rganib chiqamiz. Demak, hozirgi ham joyimizga chiqqan qisqacha takror qilib beramiz. Siz bugun misli ko'rinmagan, hayolingizga ham kelmagan bir tizimni ko'rib chiqamiz. Biz bu tizimda sizlarni 5 yulduzli sotuvchilarga, ya'ni tarmoqli marketing oliy toifali taqdimotchilarga aylanishingiz uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Birinchidan, bu siz uchun nimani anglatadi? Siz birinchi darajali tarmoqli marketing sotuvchisi bo'lishni istaysizmi? Ya'ni kasbingizning ustasi master bo'lmoqchimisiz? Bir daqiqaga o'ylanib ko'ring. Usta, master bu kim bu? U muvaffaqiyatli odam, u boy odam, u baxtli odam. Demak, avvalo siz men sizga shu dasturda qatnashganingiz uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman va o'z qo'llab-quvvatlashingiz, ishtirok etayotganingiz, meni qo'llab-quvvatlab ishtirok etayotganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman. Ikkinchidan, bu yerdagilar hammalaringiz ham avval qaysidir bir yo'nalishda faoliyat olib borgansiz. Demak, har biringiz o'zingizga xos B2B,
B2G yoki B2C, ya'ni iste'molchidan iste'molchiga yoki ishlab chiqaruvchidan iste'molchiga yoki davlat tashkilotlarini rivojlantirishda faoliyat yuritgansiz. Qaysi holatda bo'lishdan qat'iy nazar, hammangiz bu o'rinda P2P ravishda, ya'ni inson bilan muloqotda bo'lgansiz. Insonlar orasida qanaqa holatda bo'lishdan qat'iy nazar, hatto eng yirik kompaniyada ishlasangiz ham eng muhim jihat savdoda ishtirok etgansiz. Kimdandir ma'lumot olgansiz, kimgadir ma'lumot bergansiz. Bu ma'lumotlarni sotish deb ataladi. Kimdir olgan, kimdir rad etgan, ammo har o'rinda ham bu ma'lumotni yetkazgansiz. Agar siz bu hozir hozirgi tizimda ishtirok etayotgan ekansiz, demak B2B jarayonida ishtirok etasiz va albatta xayolingizga keltirilmagan daromadlarni ko'rasiz va baxtli hayot kechirasiz. Bu soha bilan jiddiy shug'ullanasiz va istiqbollarga erishasiz. Shu o'rinda men kimman, qayerdan kelib qoldim va bu yerda nima qilmoqdaman? Demak, ketdik. Men Daniyaning Kopengagen shahrida tug'ilganman. U shahar dengiz bandariga oqib bo'lgani sabab men dengizchilikni havas qilganman va 16 yoshimda uydan dunyo bo'ylab sayohatga chiqib ketganman. Ana shu ketishimdan men u yerga yetaklab, meni shu yerga yetaklab keldi. Siz qachonki bu tasodiflarni to'la olamga yolg'iz qolganingizda o'z oldingizga qo'ygan maqsadingiz bo'lmasa, albatta xato yo'lga ketasiz. Demak, bu o'rinda Marko Bank aytib turibdiki, qaysi birimiz maqsadimiz maqsadsiz bu dunyo qayig'iga o'tirgan bo'lsak, albatta dunyo ummonida to'fonga duchor bo'lib g'arq bo'lishimiz muqarrar. Albatta biz maqsadimiz bo'lsa, oldimizga qo'ygan maqsadimiz bo'lsa, bu kompaniyaga kelishda, Skyward Community kompaniyasiga kelishda biz oldimizga qo'ygan aniq maqsadimiz bo'lsa, bu yerda qandaydir natijaga erishmoqchi bo'lgan bo'lsak, albatta bu maqsaddan olmagan holatda davom etib borishimiz kerak. Dunyoda juda ko'p kompaniyalar bor. Juda ko'p. 5000 ta shunaqa bir internet olamida 5000 ta faol harakat olib borayotgan kompaniyalar bor. Undan tashqari kuniga minglab kompaniyalar barpo bo'ladi va minglab kompaniyalar kuniga yo'q bo'ladi. Albatta bu jarayonda biz shunaqangi bir aniq bir matnga, aniq bir maqsadga ega bo'lishimiz kerakki, qilayotgan ishimizning maqsadi nima ekanligini anglab yetishimiz kerak. Biz qaysi yo'nalishda, qaysi maqsadda ketayotganligimizni, biz qilayotgan yo'nalishimiz yana boshqa konkurent bormi, shunga yana raqobatdosh boshqa yo'nalishda bormi, yo'qmi, shuni bilib olishimiz kerak. Ana shu maqsadimizni aniq qo'yganimizdan keyin, mana bugungi darsimizda, mana 5 yulduzlik savdo tizimida usta bo'lishni istaydigan bo'lsak, men Michael Beckning pullik darslarini men sizlarga bepulga, ya'ni shunchaki sizlarni rivojlanishingiz uchun taqdim qilmoqdaman. O'z vaqtimni, qiymatimni, quvvatimni, pulimni, energiyamni sarf qilib, shunchalik ma'lumotlarni sizlarga yetkazishga harakat qilib turmanki, demak siz bundan o'zingizni xolis xulosa chiqarib olishingiz kerak. Agar bu biznes sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, davom eting. Agar bu biznes sizga kerak bo'lmaydigan bo'lsa, o'zingizni ham meni ham vaqtimni olmay, xonamizni tark etishingiz mumkin. Bu jiddiy e'lon bu albatta. Bu darsimiz oxirida juda katta e'lonlar bor. Bu e'lonlarni ustoz qandaydir ovoz sizniki bilan teng ketyapti, tushunib bo'lmayapti. Hozirab shundan, meni ovozim bilan parallel ovoz bormi? Menimcha hozir meni ovozim bilan baravar ovoz yo'q bo'lsa kerak. Yo'q demak. Soparyatka. So, okay. Demak, davom etamiz, so'zni yana Michael Bankga beramiz va jarayonda ishtirok etishimizni tekshirib ko'ramiz. Men hozir rolikni ovozini beraman, rolikni davom ettiraman. Ovoz bor yo'qligini menga xabarni berasizlar. Я занимался этим в Италии, в Лондоне. И это дало мне, опять же, совершенно другой опыт. А в 88 году я начал работать уже спикером, тренером и так далее, и так далее. Ovoz bormi? Michael Bankning ovozi eshitildimi? Eshitildi, demak, yaxshi. Sozlamamiz joyida ovoz bor. Demak, yaxshi. Men narsani ko'p o'tdim, endi echo bo'lmaydi. Narsani to'xtamaganim uchun echo bo'lgan. Chunki meni kalonkamdan eshitilgan so'z ham echo nimasini vazifasini bajargan. Demak, Michael Bank aytayaptiki, Londonda, Fransiyada ishlaganligini aytayapti. Va
oxir oqibatda bu qanday qilib shunaqangi bir trener bo'lganligi, qanday spiker bo'lganligi haqida hozir gapirib bermoqda. Я путешествовал практически по всему миру. Men butun dunyo bo'ylab sayohat qilganman. Будучи ведущим спикером, это была и Япония, и Южная Америка, это Janubiy Amerikada ham, Yaponiyada ham, Соединенные Штаты Америки, практически вся Европа. Европаның бүтін мемлекеттерінде. Это были русскоговорящие. Бу русча гаврадыга. Страны и так далее, и так далее. Вот что ты ладыга программа надо. Всё это вам сейчас. Потому что вот это обучение это не что-то, что обо мне, это что-то, что о вас. Бу гаврадыгам фақат менің хақымда емес, балки бу сіз хақыңызда болатын маузудыр. Чтобы вы поняли, что я не тот, кто является человеком теоретиком, то что я буду мен қандайдыр бір теоретик, яғни фақат сөзде, теоретика арқылы кітаптан оқып өргеніп гаврадыған адам емес, мен бошымдан өткізген практикам. То что я буду показывать вам здесь в этой программе обучения, это не что-то такое, что я в книге прочитал. Bu sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan mavzuim qandaydir kitobdan o'qib olingan narsa emas. А это то, что является моим реальным опытом, каким образом я научился продавать, каким образом я добился успеха и так далее и так далее. Bu meni qanday qilib sotishga o'rganganligim, qanday qilib men muvaffaqiyatga erishganligim haqidagi hayotiy tajribamdir. И вот в моём опыте, если мы говорим о принципе P2P, люди для людей. Если взять большинство частей мира, вот где угодно люди хотят быть успешными. Mana bu demak P2P degani demak o'zaro insonlar bilan bo'ladigan muloqotda bo'ladigan holat bo'ladigan bo'lsak, dunyoning qayerida bo'lishdan qat'iy nazar hamma ham muvaffaqiyatli bo'lishga intiladi. И что это означает быть по-настоящему успешным? Во-первых, мы хотим быть успешными с материальной точки зрения. Biz avvalo pul jihatidan мустақил бўлишни истаймиз. Это означает, что мы хотим зарабатывать деньги, мы хотим иметь хороший дом, мы хотим ездить на хорошей машине. Biz yaxshi pul topishni, yaxshi uyda yashashni, yaxshi mashina minishni hammamiz ham istaymiz. Хотим носить красивую одежду и так далее и так далее. И второе, чего мы хотим? Мы хотим быть успешными с нематериальной точки зрения. И тут уже речь идёт о том, счастлив ли я, получаю ли я радость. İkinci bizi yetiştirdiğimiz maksadımız, ikinci bizi yetiştirdiğimiz derecemiz şundak ki, bu non-material bulan, yani ki, material, yani ki bir insan sıfatı da, şahs sıfatı da, bahtlı hayat geçirişki, intilişlik. Жизни. Здоров ли я? Хорошая ли у меня физическая форма? Есть ли у меня хорошая семья и прочее, прочее. Менде яхши ойла барми, мене яхши sağlığım yaxşımı, mən üçün əslində ham ciddi qatda əhəmiyyətə ega. И очень важно, чтобы был баланс между материальной и нематериальной составляющей успеха. İndi bu öründə maddi və non-maddi bolğan balansını ushlab turishlik ən muhim vəzifədir. И мы будем очень много говорить во время этой программы обучения об этих двух вещах. Biz mana shu ikki muammo haqida, ya'ni ki maddi və non-maddi nəsələr haqida bu oxuş davamında ciddi köpləb субъектно албарамиз. А также очень важно, чтобы был баланс между нашей личной жизнью, а также между нашей рабочей жизнью. Шу урында біздің шахси хаятымыз билан біздің кәсіп хаятымыз хам муазанатқа ега болушы керек. То есть мы не можем сказать, что я по-настоящему успешный человек в том случае, если я зарабатываю деньги и мне нравится моя работа, но у меня при этом проблемы дома. Agar bu to'la baxtli bo'lmayman, qachonki men ishimda pul topishimda yaxshi natija bo'lsa, lekin uyimda baxtsiz bo'lsam, bu albatta muvozanatni saqlagan bo'lmaydi. У меня стресс в семье, но при этом мне нравится моя работа. Очень важно, чтобы в жизни был баланс. Agar oilamda notinchlik bo'lsa, ishimda yaxshi bo'lsa, bu ham menga muvaffaqiyat keltirmaydi. И в течение всей этой программы обучения мы будем говорить с вами о том, почему нам необходимо иметь вот этот баланс в жизни. Biz darsimiz davomida nima uchun shu balansga, ya'ni shu tenglikka erib bo'lishimiz kerakligi haqida juda ko'p mavzularda gaplashamiz. Почему это что-то, что позволит нам быть сильнее для того, чтобы мы добились гораздо большего успеха? И вот в моём опыте я благодаря вот этому опыту сформировал систему, которая называется пятизвёздочной системой продаж. Mening hayot tajribam mana shu 5 yulduzli sotish tizimini yaratishda qo'l keldi va buni nomini 5 yulduzli sotish sistemasi deb tizimi deb nomladim. И вот эта система, она основывается либо на идее боевых искусств, либо на идее спортсменов, атлетов, потому что bu jangovar
mahorat egalari yoki sportsmenlar, ya'niki shunaqangi bir sportsmenlar hayotiga bog'liq narsalar jihatlari juda ko'p. Если взять спортсменов, атлетов, они постоянно делают три основные вещи. Они готовятся к выступлениям, тренируются, тренируются, тренируются для того, чтобы быть готовыми к тому, чтобы участвовать в соревнованиях. Второе. Demak, sportsmenlarning hayotini oladigan bo'lsak, ular birinchidan, avvalo, ular uchta yo'nalish bo'yicha tayyorgarlik ko'radi. Birinchi, avvalo, jismoniy tayyorgarlik o'rtada. Ular qayta-qayta jismoniy mashqlarni bajarishlik natijasida yutuqlarga erishadi. Va ikkinchidan, ular o'shanaqangi musobaqalarda qatnashishadi. Где они идут и соревнуются с другими спортсменами. И третье, это то, что они анализируют результаты и те ошибки, которые я допустил. Demak, ular uchinchidan, demak, o'sha boshqalar bilan nima qilishadi, kurash qilishadi. Kurash natijasida o'z xatolarini anglashadi. Чтобы посмотреть, каким анализ qilishadi. Просто можно выступить в следующий раз. И вот те же самые принципы: подготовка, соревнования и анализ. Demak, bu yerda uchta jihat: tayyorgarlik, musobaqa va analitika. Это то, что присутствует в моей пятизвёздочной системе. Bu mening 5 yıldızlık savdo tizimimde bor narsadir. Продаж. Потому что профессиональный продавец, он должен быть подготовлен, он должен идти и работать с клиентами, а также он должен анализировать свои результаты. И вот в течение... Demak, bu yerda meni darsim olgan har bir kishi avvalo tayyorlanish kerak, ikkinchidan mijozlarga ma'lumot yetkazish kerak, o'zining ishini bajarishlik kerak, uchinchidan o'zining natijalarini solishtirma og'irligini ko'rib chiqish kerak. Вот этой программы обучения, поскольку мы вместе проведем с вами много-много часов, вы увидите всю вот эту вот систему, которая будет разбита на определенные модули. Bu ba'zi bir modullarga bo'lingan bo'ladi va siz bilan biz juda ko'plab vaqtlarimizni mana shu tizim ustida o'tkazamiz. Qachonki biz tayyorlikka kelmagunimizcha siz bilan biz doimiy birgalikda bu darslarni davom ettiramiz. И каждый модуль будет раскрывать один определенный барьер, который Har bir modul siz uchun bir qandaydir barriyerni, qandaydir to'siqni ochib berishlikka har bir modulda harakat qilaman. Возникает в работе продавца, и он должен его знать. И в основном мы будем говорить о двух ключевых факторах. Нам необходимо будет рассмотреть то, какой должен быть у нас менталитет, или это можно назвать внутренним миром продаж, что я думаю, что является моими эмоциями, какой у меня уровень уверенности. Birinchidan biz mentalitetimizga bog'liq mana shu ikkita ключевой, ya'ni ikkita kalit mavzu bo'ladi. Birinchisi, demak, men qanaqa mentalitetdaman, men ichki tuyg'uim qanaqa, men qanaqa holatdaman, qanaqa savdogar bo'lishim kerak. Bu birinchi tuyg'u. И так далее, и так далее. И второе, о чем мы будем говорить, с вами о техниках продаж. Вот что... Икенчидан біз шу сатуш техникасы бойынша гаплашамыз. Что на самом деле я делаю, что мне необходимо говорить клиенту? И когда мы будем рассматривать техническую часть, мы будем говорить там о скриптах, о том, как они прописываются, мы будем говорить о тренировках, мы будем говорить о том, какие практические тренировки необходимо делать каждый божий день. Demak, biz tizimimiz jarayonida qanaqangi texnik nuanslarni ko'rib chiqishimiz kerak, qanaqangi so'zlar ma'lumotlarni yetkazishimiz kerak, mana shu texnik tomonlarni ko'rib chiqishga harakat qilamiz, nimani gapirib, nimani yetkazishimiz kerakligini aniqlab olamiz. Но все это является частью вот этой вот тренировочной программы, которая разбита по модулям. Если вы следуете этой программе, и если вы будете это делать именно так, как это здесь сделано, то наша цель заключается в том, что через 90 дней вы станете пятизвёздочным продавцом. Demak, mana shu darsligimiz davomida qadam-ba-qadam men bergan darslarimni o'rganib boradigan bo'lsangiz va o'zingizga bir mujassamlashtiradigan bo'lsangiz, 90 kundan keyin siz 5 yulduzlik sotuvchi master darajasiga yetasiz. This is not just some easy thing to achieve. Не что-то такое, что легко достичь, потому что где бы вы ни находились сегодня, для того, чтобы добиться более высокого уровня, для того, чтобы войти в лучшие 20% среди продавцов, которые существуют в мире, потребуется упорный труд. Hech narsa, hech bir narsa yengillik bilan erishilmaydi. Siz agar eng yuqori darajada bo'lishni istasangiz, 20% eng zo'r sotuvchilar qatorida bo'lishni istaydigan bo'lsangiz, bu albatta mehnatni talab qiladi. Bu birdaniga qo'lga kiradigan narsa emas. Bu vaqtlar davomida, tajribalar orttirish davomida qo'lga kiritiladigan muvaffaqiyat kalitidir. Потому что для многих людей это требует годы для того, чтобы подняться на такой
Mazbur odamlarga yuqori darajaga o'sha 20% muvaffaqiyatli sotuvchilar darajasiga chiqishlik uchun ko'pchilikka yillar ketadi. Biz esa buni 3 oyda o'rganmoqchimiz. На такой высокий уровень. Но мы верим в то, что если у вас правильное обучение, если у вас есть правильная система, то вы сможете добиться этого гораздо быстрее. Agar sizda to'g'ri yo'nalishdagi darslar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri yo'nalishdagi muomalatlar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri yo'nalishdagi sizda praktika, ya'ni bo'ladigan bo'lsa, siz bu katta ko'plab muvaffaqiyatlarga erishish imkoniyatingizni yaratasiz. Для того, чтобы это произошло, вам необходимо работать по нашей программе. Agar bu narsalarga erishmoqchi bo'lsangiz, bizning dasturimiz orqali ishlashga majbursiz. Обучение каждый божий день. Har bir xudoni bergan kuni shu narsani qaytarishimiz, takrorlashimiz kerak bo'ladi. Если вы это сделаете, то в этом случае за 90 дней вы сможете увидеть тот результат, который вы имеете в области продаж, это будет тотально новый уровень. Agar siz shu narsani qadam ba qadam qiladigan bo'lsangiz, 90 kun davomida siz o'sha sotuv jarayonidagi siz o'zingizni eng yuqori darajadagi o'sha eng zo'r sotuvchilar mana shu o'rinda men o'zimdan qo'shimcha qilaman. Masalan, Michael Bank mana bu tizimi bo'ladigan bo'lsa, qoshga mana sizlar ko'pchilikni bilasizlar. Ha, Robinsonmi, Radinsonmi degani bor, Robinsonmi degani bor. Ya'ni undan tashqari ko'p shunaqa trening o'tadigan, mana o'zbek, ya'ni bizga sog'on Azamat degan kimdir yigit bor, yana bir qandaydir Ismatilla degan yigit bor. Boshqa shular singari juda katta, ya'niki o'zi kasbingizni mohir ustalar bo'lishingiz uchun yetarli ma'lumotni beriladi. И вы начнете смотреть по сторонам и понимать то, что вау, я добился этого буквально 90 дней, и теперь я стал так называемым мастером в области продаж. Ana 90 kun o'tgandan siz bu narsani qadam-qadam bajarib boradigan bo'lsangiz, bu narsaga erishganingizda voy devorasiz. Men shu narsaga erishdim, qildim. Men 5 yulduzlik sotuvchi, balki tarmoqiy marketingning 5 yulduzli sotuvchisi darajasiga yetdim deb o'zingizdan xursand bo'lasiz. Это наше вступительное слово. Я с нетерпением жду встречи с вами на наших последующих модулях, где мы будем рассматривать разные области, которые используются в области продаж. Спасибо вам большое. Demak, men bu yerda kirish so'zimni yakunlayman. Kirish so'zimni yakunlab, sizlarni kelasi darsligimizda faol ishtirok etishlaringizni, shu joyda qatnashishlaringizni va keyingi kunlardagi jarayonlarimizda ishtirok etishingizni tilab qolaman. Shu yerda men sizlar bilan xayrlashaman. Спасибо за то, что вы проходите эту программу. Я действительно надеюсь, то, что ваша жизнь никогда не будет уже прежней. Are you ready to start? Готовы начинать эту программу обучения? Demak, siz mening ko'rsatmalarimga amal qiladigan bo'lsangiz, sizni hayotingiz avvalgi hayotdagi bo'lmaydi. Siz tayyormisiz men bilan birga shu ish jarayoniga kirishlikka? All right, welcome. Dobro pozdravlyu. Xush kelibsiz. Yaxshi, xush kelibsiz. Marhamat. Demak, mana shu o'rinda savollar bormi? Michael Bankni kirish so'zi xususida savollar bormi? Yo'q, demak, savolim yo'q. Endi o'zimizni mavzuyimizga qaytsak, demak, aytadigan yangiliklarim, savolda bo'lmaydigan bo'lsa, meni beradigan ma'lumotim, meni beradigan yangiliklarim shundan iboratki, mana hozir ikkinchi kun ketyapti. Ya'ni nima deymiz? Bonuslarni ko'paytirib berilgan davrga keldik. Mana shu hafta ichida yangi takliflarni qiladigan bo'lsak, faqat yangi takliflarni qiladigan bo'lsak, yangi takliflarimizga oladigan bonusimizga 100% qo'shib beriladi. Ya'ni birinchi o'zimiz shaxsiy takliflarimiz bo'lishi kerak, yangi taklif bo'lishi kerak. Yangi taklifni bitta to'lovga masalan 15% to'lanadigan bo'lsa, mana shu hafta davomida 30% qo'yib beriladi. Ya'ni 100% qo'shib beriladi. 30 masalan 15% olayotgan bo'lsak, birinchi yilimizdan 30% olamiz. Ya'ni 100 dollar to'lab qiladigan bo'lsa, avval 15 dollar olayotgan bo'lsak, hozir 30 dollar har bir sotuv xaridimizdan olamiz. Yana shu o'rinda aytib qo'yishimiz kerak, rassochka uchun beriladi bu, birdaniga to'lovlarga emas, rassochkaga beriladi. Demak, rassochkamizni hatto ikkita to'lov qilinadigan bo'lsa, ikki, ya'ni ikkilangan holatda beriladi. Rassochka uchun birdaniga to'lanadigan bo'lsa, birinchi ikkita to'lovga 100% qo'shib beriladi, qolgan 8 ta to'lovga odatiy holatda beriladi. Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak.
odamlarımızı, mijozlarımızı taklif qilganimizda rassochka oshtiraylik, bir denede katta to'lovlar qildirmaylik. Rassochka bo'ladigan bo'lsa, demak, mijozimizga foydali bo'ladi, ham sizga bizga foydali bo'ladi. Chunki mumkin balkim 4 haftaga, ya'ni bu meni fikrim, 4 haftaga, keyingi hafta, undan keyingi hafta balki bo'lar. Lekin buni yana bir kechki mavzuimizda ko'rib chiqamiz. Bugungi bizi webinarimiz, ya'ni kuratorlar webinari bo'lib o'tdi. Kunduzi u yerda ham juda katta ma'lumotlarga ega bo'lindi, juda katta ma'lumotlar berildi. Juda katta kompaniyada yangiliklar bor, ularni ham hozir aytib o'taman. Avval bu oyda bo'ladigan bonus program promotion uchun beraman. Keyin aprel oyida ham juda katta promotion bor. Men u promotion haqida alohida mavzu qilib gapirib berishga harakat qilaman. Demak, bugungi hozirgi davom etayotgan promotionimiz bu oy davomida bo'ladigan promotion. Birinchi hafta, mana 8-chisidagacha deymizmi? Birinchi hafta bonusimizga 100% qo'shib beriladi. 15 yorlik 15 qo'shib 30 qo'shib beriladi. 15% qo'shib beriladi. 30% bo'ladi. Keyingi hafta 11% qo'shib beriladi. 15 11 26% bo'ladi. 100 dollardan 26 dollar bo'ladi. Bundan keyingi hafta 8% qo'shib beriladi, ya'ni 23% bo'ladi. Demak 100 dollardan 23 dollar bo'ladi. Va oxirgi haftada 5% qo'shib beriladi. 15%ga 5% 20% bo'ladi, 20 dollar olinadi. Va shu bilan bizning mart oyidagi promotionimiz 28-chi soatda tugaydi. 29-30 fridaydi. Bo'sh kunlar bo'ladi. Demak, bu oyda hafta-hafta, 4 haftaga bo'lingan. Birinchi hafta 100%, ikkinchi hafta 80%, uchinchi hafta 70%, keyin 40%, keyin 5%. Mana shu holatda davom etadi. Hammamiz bilamiz, bu tizimni yaratgan Skyway kompaniyasining tashkilotchisi bo'lgan Anatoliy Dojenitskiy aprel oyida tug'ilgan kuni bo'ladi. Bahalası 73 yaşka kadar, 72'ye tuluk tuluk 73'ye ötedi. Benimce 16. April günüsü Anatoliy Dojenitskiy'in tuluk günü. Yani şu Anatoliy Dojenitskiy'in tuluk günü de atak, katta promotion birledi. Bunu oldundan yugurup aitmak çımasla yani keyingi oy rejesine koyuşuyla da tuluk geledi. Şimdi yangilikni en nimesi, mavzunu en nimecaydı. Yukarı noktası keyingi promotion rassochka qisqa bo'ladi, katta summada bo'ladi. Minimal 500 dollarlik paket bo'ladi. Minimal 500 dollarlik paket bo'ladi, ya'ni 5 oyga, oyiga 100 dollardan bo'ladi. Va muddati qisqa bo'ladi, 5 oylik paketlar bo'ladi. Endi 10 oylik paket yangi oydan bo'lmaydi. Shuning uchun bu oyda mana shu eng quyi qatlamga ma'lumotni ko'proq yetkazaylik. Eng quyi qatlam hammaga ma'lumotni beraylik. Ko'pchilikka, ko'pchilik ro'yxatimizdagi bor odamlarimizga hammasiga ma'lumot yetkazaylik. Mana shu oy davomida 10 oylik rassochka bo'ladi xolos. Keyingi oydan 10 oylik rassochka bo'lmaydi. 5 oylik rassochka bo'ladi, eng kami 500 dollar bo'ladi. Ya'ni oyiga 100 dollardan bo'ladi. Bundan keyingi jarayonlarda faqat paketlarimiz kattalashib boradi va o'sha nimada ko'rganimizdek RSG fond, ya'ni minimal kirish 5000 evroga chiqadi natijada shu yil oxirigacha. Xudo xolasa bu yil demak mana mart oyida passajir tashiydigan, ya'ni odam yo'lovchi tashiydigan transportni ko'rsatishni Sharjada rejalashtirilgan. Bugun Sharja nimasida matbuotida katta yangiliklar berildi. Uni chatga tashlaganmiz, chatdan o'qib olasizlar. Juda uzun mavzu bo'lganligi uchun men bu mavzu yuzasidan to'liq to'xtamayman. Chatga ma'lumot tashlaganman. Bugungi ma'lumotlar hammasi yetarli shuni chatimizda bor. Kim lider master bo'ladigan bo'lsa, men liderlar va masterlar chatiga tashladim. U yoqdan ko'chirib, Baxtiyorjon komanda tepasida turganlar, strukturasi borlar, energetika va asosiy chatimizga tashlaydi buni. Kanalimiz bor, Skyway uz degan kanalimiz bor. U kanaldan ko'pchilik bor, u kanalga va Skyway asosiy kanalimizga bu narsalarni va boshqa o'zlaringizda, ya'ni o'zlaringizning mustaqil ravishdagi nima chatlaringiz bo'lsa, o'sha chatlarga informatsiyani ko'chirib tashlaydi.
juda katta ma'lumotlar berilgan. Demak, bu oy biz qiladigan ishimiz 10 oylar asosida asosiy harakat qilib, bonuslarimizni 4 karra ko'paytirib borishga harakat qilamiz va keyingi oydan katta summada kiradigan odamlarni va qisqa rasosh keladi, ya'ni 5 oylik 6 oylik rasosh keladi, taqdimot qilamiz. Demak, yangiliklardan bahavar bo'ldingiz, mana shu yangiliklar bo'yicha savollar bo'lsa va boshqa yig'ilib qolgan savollar bo'lsa, marhamat. Kimda qanaqa savollar bor, marhamat? Tushunarlik. Yani ne bilan ishlamoqchisizlar? Demak, hozir shu tushunarli, Nazirxon tushunarli, Baxtiyorjon tushunarli. Svet uchib qolganligi uchun mana bu yozuvlarni mukammal oxirigacha yetkaza olmadim. Klaviatura qorong'uda qolib ko'rinmaganligi uchun ko'zimni zo'riqtirgim kelmadi. Keyingi mavzular albatta Michael Bankni keyingi mavzularni to'liq yoritib olishlikka, yozma ravishda olib borishlikka harakat qilamiz. Men mo'ljalimda Michael Bankni o'z so'zi va meni tarjimam va bo'ladigan yangiliklar cho'zilib ketsa degan maqsadda tez-tez gapirdim. Qisqa ronda tushunarli bo'ldi menimcha. Shundoq bo'lsa ham 40 minut mavzuimiz davom etdi. 40 minutda anchasini yoritsa bo'ladi. Maktab darslari ham 45 minut bo'ladi. Yana bir qaytib so'rab qolaman sizlardan. Savollar bo'lsa marhamat, uyalmanglar. Kimdir bir nimadir esdan chiqib qolgan joyi bordir. Yangi promotionlar haqida savollar bordir. Marhamat, savollarni berib hozirgi darsimizni nihoyasiga yetishdan avval o'z savollaringizga javob olishingizni so'rayman. Savollar bormi? Savollar bo'lsa yozamiz. Давайте. Надежда, есть вопрос? Давайте вопрос. Задавайте, пишите. Или микрофон дать вам. Включаю вам микрофон. Микрофон включен, Надежда. Вопрос задавайте. Задавайте вопрос. Так, написали, да? Так, значит, есть мой партнер пригласил нового, и тот инвестор бонус двойной. У меня бонус двойной? Нет. Только для первой линии. Факат устаклев лерингез дан. Бонус двойной олес бахапта. Сызы партнерингез, у партнерингез олады, сызга бумейда. Факат бьеда промоушен, промо приглашение. Первая линия, только для первой линии бонус двойной. Удваивается только личным и новым, не старым, а новым. Нового пригласили человека, только вам дают. Наверх не идет бонусы. Наверх не распространяется. Юхорига, тактум кулума, юхорига, спонсорига, икара бонус чихмайда. Факат так и кулган одамга, бринчи линия стал. Я на бонуса волна. Demak, hammaga tushunarli. Barchaga xayrli tun. Yaxshi dam olib, ertangi kunni yaxshi kayfiyat bilan boshlashingizni so'rab qolaman. Savollar bo'lsa, yozib daftarlarimizga yozib qo'yamiz. Mavzuimizni keyingi darslarimizda keyingi agar ishtiyoq bo'lsa, savol-javoblar bo'lib, ya'ni onlayn tarzda ishlashlik, ya'ni ofisimiz ham ko'proq onlaynga odamlarni yig'ib kelishlik emas, onlayn taqdimotga olib kelishga harakat qilishimiz kerak va kunning ya'ni haftaning shanba bozordan tashqari juma kuni albatta juma vaqtdan tashqari xohlagan paytimizda zoom orqali ko'rishib gaplashib
muammolarni hal qilishimiz mumkin. Barchaga omad, ishingizga rivoj, xayrli tun hammaga.